24 mart 2026 yil. Tashqariga olib chiqdik mana mollarni. Bugunni oldi bo'g'ozimiz. Xudo xohlasa 30-ga 9 oylikka to'ladi. Idishlari yo'q qolyapti. Narginimiz. Qoravoy bu 7 oylik. Tan o'tdi, xudo xohlasa. Bitta ham ikkitamiz bor. Bu eng oldi bo'g'ozdan bir haftalik farqi bor. Qoravoy. Bu 6 oylik. Ola umuman degan cho'chimaydigan sovuqdan. Bitta shuni piyostalar bular. Tomonda mana daniyalar. Bu daniyamiz. Bu simental buqa. Bitta novvos bor ichida. Hammasi shundan qochgan. Bismillah. Buni bo'ylari najimlik 150 oshiqroq. Novvosimiz shunaqa 40-45 lar atrofida. Bular cho'nib yostralar 35 dan 40 gacha. Bu qoralar, qora narigi qoralar 40 ham chiqadi. Oqlarimiz shuna 35 lar atrofida. Bitta daniyamiz bor. Bu xudo xohlasa 7 oyga o'tdi. 8 oyga o'tadi xudo xohlasa. Bularning bo'ylari juda novcha. Bular.